Obuna bo'ling. Тапочка ni qo'lingga kiyib ol, shitirmaydi. Ah, hayvonlar, mani uxlatib qo'y, cho'milgani borib kelding ikkaloving, a? Yo'q, aya, anaqa darvozani oldida o'ynadik. Akam cho'milaman dedi-da, men cho'milmayin dedim, ayam so'kadi dedim. Cho'mildi. Cho'mildi. Ha, san cho'milmading-a? Berchi qo'lingni. Hoy, yashama, yashama, yashama. Yo'q dedim. Irilurma. Nimani sotib berding? Aya uryapti. Nima uchun uryapsan? Yo'qki. Aya, hali teganim yo'q-ku. Bombardilo, krokodilo. Ambulatoriyaga admin bo'lishdik. Oldingdan qora mushuk o'tgan. E, unaqa qilish yo'q, e. Alo, Alo? Mollarga o't berdingmi? Iya. Aya akam mollarga o't bermabdi. So'kinishni ham o'rganyapti, buyini deb so'kyapti. Meni buvaman, buni buvasi-yu. O'chir, o'chir, o'chir. Voy, shu go'sht ham achib qolmasa bo'ldi. Ana. Endi aynimaydi. Katta bo'lsam ayamga холодильник beraman. Baka, kuchugingni olasanmi? Voy o'lmasam. Nima edi bu? Onajon, sizga niyat qilgandik. Холодильник olib beramiz, mana. Aya, bu yangi chiqqan brend. Valna холодильник i o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Milliy brend hisoblanadi. 3 yil kafolati ham bor. O'zbekistonda barcha viloyatlardan topsangiz bo'ladi. Xalqimiz maza qilsin deb hamyonbop qilib qo'ygan. Xolajon, assalomu alaykum. Ke bolam? Ko'chada холодильник turuvdi. Uyga narsalarni olib kelganimizcha yo'q bo'lib qolibdi. Ko'rmadingizmi? Ha, hayvonlar. Yo, ona, aytdimmi? Mencha bo'lsa ham vijdonim bor-u, baribir g'alati bo'ldim. Va o'g'irlamaylik desam, yo'q, ona aziz, ona mo'tabar, ona. Yo'q, men hayron qoldimda, bolangiz o'g'ri bo'lib ketayotgan. Voy, voy, o'g'ri bo'libdi bolangiz, uring, uring.